kechadan beri direktim portlab ketdi. Hammani qiziqtirayotgan o'sha JNSL mahsuloti haqida ma'lumot bering deb. Meni taniydigan doimgi klientlarim o'sha noyabrdan beri qancha partiyani olib ishlatib olishdi. Shunaqa chiroyli odzivlar qolayotganidan ko'proq ayollarimiz bilsin, ko'pchilikka manfaatli bo'lsin deb qo'ydim. Ko'pchilik yozyapti, saytlarda ko'rdik, Amerikan saytlarida bor ekan, Rossiyani, Koreyani o'zini ichida yozyapti. Koreyan saytlarda narxi qimmat, u nimaga sizda arzon, sizniki podelkami deb. Qizlar, sizlarga zavodlarga borganimni qo'yyapman, to'g'rimi? O'zim uchrashib, mahsulot haqida ma'lumotni olib, keyin sotuvga qo'yganman. Endi o'ylaylar, sizlar 1,5 millionga olyapsizlar, o'ylanasizlar, to'g'rimi? Mahsulot yaxshimikin deb. Endi men u narsadan korobka olaman. U kichkina partiyaga ishlamaydi u brendlar. 3 etajli zavodi bor, 10 yildan beri mashhur bo'lgan, Koreyani ichida o'zi sotuvi zo'r. Yevropalarga chiqarishadi, Yaponiyani ichida juda mashhur, Xitoyda ichida juda mashhur brend. Kichkina partiyaga hech qachon ishlamaydi. Katta partiya olishdan oldin u narsani o'zim saytidan o'sha qimmat narxga olib ishlatib bo'lganman. Haqiqatda effekti borligini bilganimdan keyin ularga murojaat qilganmiz. Ular ham qanaqa, siz prosta borib olaman, 100 ta olaman desa sizni taklif qilib mahsulotini tanishtirmaydi. Men yillik dogovor qilaman. Shuning uchun ular chiroyli qilib, muomala qilib, kutib olib, mahsulotlarni tanishtirib, kompaniyaning ichiga olib kirib, hamma narsani o'rgatishadi.